Sen ko'rding a? Kim boshladi? Aytmaysanmi? Mana bu kichik do'sti bilan. Bilgandim ha, bilgandim. Mana ko'rdingmi? Endi nima deysan qilgan qilig'iga? E oyi, nima bo'lganini o'zim aytib qo'ya qolay. O'tirgan edik gaplashib, suhbatlashib. Keyin Safarboja ko'p ichib olganmi yo jin tekkanmi, kela solib o'zi boshlab ketdi. Mana hammani oldida aytyapman Safarboja. Bizdan o'tgan bo'lsa, yomon gap aytgan bo'lsak, kechirim so'raymiz. Voy shakali. Hozirgina bu yerda tepalashayotgan boshqa odammidi? Yomay. E, mamasha, mana artist ko'rdingizmi? Yana kechirim so'rayapti. Jigarini ezgan qo'yvachcha. Beri kelchi, birga bir gaplashaylikchi. E, всё, хватит, to'xtat. Yetadi menga. Qara, Katya. Seni sabrli, yumshoq, oddiy odaming nima qilyapti? To'yni hammasini buzyapti. Bor, yo'qol bizni uydan. Oyi! Nima oyi? Ko'rmayapsanmi nima qilganini? Yo'qol ket. Mamasha, faqat sizni to'yingiz emas-ku. Papashani ham bir fikrini eshitib ko'raylik, a? Ketaverasan, Ovsapar. Kablok. Nima deding? Yo'q, to'y yaxshi o'tdi deyapman. Mashina qulluq bo'lsin, a? Agar menda o'tgan bo'lsa, kechirib qo'yasizlar hammanglar. Baringlarni o'pdim, quchoqladim. Katya, давай ketdik bu yerdan. Katya, ketdik deyman. Katya. Qali gul. Rahmat. Konkurslaringiz nechtaga ekan? Gonna Sapar. take it from the start. Escape from the city.